Assalomu alaykum, qaddi baland, qadrdon, qalbi toza o'zbegim. Sizlar uchun mana bugun yana syomkalarni boshladik. Aloqa uchun nomerlarni boshida mana ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Aloqaga chiqasizlar, inshaalloh narxlarni arzonlashtirgan holatda bugun qo'yamiz mashinalarimizni. Raqamlarimizga telefon qilasizlar, layk, подписка bosinglar. Sizlarga oson, bizga zaril. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farruh Alaykum bey, assalom. tuzukmisan? Jahongir tinchlik. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, aziz obunachilar. Kunda kunda yangilik kelyapti, yangilikni kunda kunda chiqaryapmiz, xudo xohlasa. Mana shu o'tkazib akalar, layk, поделиться qilinglar, layklar bosinglar akalar. Kasratdinglar, kasratdinglar. Ma'dan boshlaylik, bunday Boshlaymiz ketaveradi. Do'st, Matiz. Akalar, 2014. 2010. Yengil qilib aytaveraylik. Yengil qilib. 3300. 3300. Lyuks konditsioner H9 ana. 2014. O oldi eshigi ochiq ekan shuni. Lyuks konditsioner. Lyuks konditsioner, salon ko'rinishlari. Balonlar o'rta holatda. Nomer auksion. 3300, 2014. 14 lyuks Nomer konditsioner. Auksion, Auksion generalniy nomeri. beraveradi. Ha, chiqaradi shu. Generalniy chiqaradi. Hop, buni biz best. 2007, 2007. Buni 2300 ga. 2300 ga. Ketdi bu 2007. ham, Kraskalar nechi foiz? Bo'lsa kerak endi yerda bu yerda kraskalari ko'rsatib qo'yilaveradi. Bu kalitini Otabek aka topolmading, ko'rsatib. Yo'q, kaliti topolmadik kalitini buni. Bola 14 3600. 2014. Bitta krilada bor, mana shu tomonda krilada bor. MX простой. Gidravlikasi bormidi? Ichilarini ochib ko'rsatib qo'ying shuni. Kechi. Hozir men oldini ochib beray senga. Oldidan bunday, ha, ko'rsataver. Salon ko'rinishlari kraska ekan. Orqa ko'rinishlari holati go'zal ekan. Oldilari ham ichi Xo'sh. yuvilmabdi xolos. Bor ekan gidravlikalar. Oldilari gidravlikalari bor. Yilini nechi deding? 14. 14. Bitta krilada bor. Puli 36. 3,5 mingga berib yuboramiz. 3,5 mingga. Nexia birimiz. Ha, Sons Rambler Lux bu 2,5 mingga. Sons Rambler Lux 2,5 Bez mingga. konditsioner 2,5 mingga, yurish turish hamma yo'g'i zo'r, xudo xohlasa. Yurish turishi zo'r, balonlari zo'r. Salonlari ham yangi. Mana torib ketibdi mashina ko'pligidan. Orqa eshigidan bunday ko'rsatib, magnitofon kolonkalari ham zo'r buning. Salon ko'rinishlari. Magnitofon kolonkalari bor Nexia. Ekan. Balonlari yangi. Dexin polni oldi salon ko'rinadi. Qor ekan nima? Ha. Ozish kerak edi, o'shni qonningni qara. Kattayib ketganini. Ha, endi bumbilla, Xo'p, bumbilla. 2011. 2011. Ha, 1000 dollar puli borga bank qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. 2011, 1000 dollar puli borga bank qilib chiqarib berishga harakat qilishadi. Shumka, pumka hamma yo'g'i bor. Shumkalari Ko'rsatib bor. qo'y mana shu tomondan ochib. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar, salon ko'rinishlari. Orqa ko'rinishlari. Bu narx pulgacha oshna? Qaysi? 4,5 mingdan o'tib beraman. Spark 4,5 mingdan tushib berasan, kami bor. Kami bor. Bu 2014. 2014. Broad Lux Base konditsioner, buni ham magnitofon kolonka hamma yo'q, polniy salonlariga da go'zal. Prosta hozir kalitini topolmayapmiz. Oshna 4 mingga. 14 bordoviy svetda 4 mingga. 4 mingga. Bo'ladigan. Ha, banki ham bor 23 million xolasa. Kelishtirib bunaqa qilib 2013. 2013. 5 mingdan yo'lini ham qilib beraveraman. 5 mingdan Qo'lni tushib bo'shatib berasan. yuboraylik, ha. Ha. Yengil qilib berasan, xudo xohlasa. Generalni chiqardi faqat. Lasetti 2013. Gendamer chiqaradi naqd pulga sotsak. Faqat bir marta beradi egasi. Xohlasa oldi sotdi qilib olsin. Naqd pulga sotilsa gen beraverar ekan. Bankka ruxsat bermaydi ekan. 20-25%. Xo'p, bu klientlarniki, u mashina ko'rishyapti, savdo qilishyapti Cobalt'larda. Xo'p, bu 2023 Gentramiz. Gentra. 800 dollarga devdim, rosa talashyapti-ni. Ha. 800 ga, 800 ga deb. Hani 600 ga qilib ber deyapti. 700 ga deb, 700 ga bo'laveram. 600 ga bo'lsin. Bor baraka, 600 600 ga. ga mana. Xudo xohlasa 600 ga chiqaveraveramiz. Xudo xohlasa. Bu Anor bankdan chiqadimi? Oylik to'lovi chiqarib berishadi. Oylik Bank to'lovi kirganda- nechidan chiqadi? 4 million tepasi chiqadi-da. Kraskalar toza buni. Toza xudo xohlasa. Balonlari. Mashina o'ta go'zal holatda ekan. Yurish turishi ham zo'r a? Zo'r xudo xohlasa, balon holatlari ham yaxshi. Bu 2009 MX 2009 lyuksimiz. MX. Ha, MX Presto gidrolika bu. Aha. 2200 ga 6 soat ichida deganmiz. 2200 ga oldi sotdisi ichida. Notariusimizdan, ha. Chiroyli mashina. Gendavernis bermaydi bunga, jahon. Generalniy bermaydi, faqat oldi sotdi bo'ladi. O'tkazib oling mashina. deyapti, ha. Oldi sotdi qilib olasizlar ekan. Qadrdonlar, generalniy chiqmaydi ekan. Mana toza Sparkimiz. Sparkimiz Aha. 19 yili. 19. Diska balon hamma yo'g'i tiniq. Mashinani 68 ga 68 ga beraveramiz. Kecha 18 larni tushib ham berasan. Qo'lingni qisib kelaversa, ha. Kelaversa. Kelib savdo qilsanglar, narxlarini yana tushib ham berishadi xudo xohlasa. Ko'ringlar qadrdonlar. Mashina toza kraskalar. Toza bexijolat ustasiga olib borib ko'rsatib olaveradi oshna buni. Toza mana bu diska balon. Menga yoqdi, aka yo uka, menga yoqdi, hamma tomonlama ma'qul keldi, bo'ldi desa, egasi bir kunda 3 mahal, xohlasa 7 mahal generalni beraveradi. Shunaqa odamlar egalar, ha. 15 2015 1.6 1.6 Lux bez konditsioner, ikkita Lux petnosi bez bor, konditsioner. 5000 dan o't beramiz oshna. Kamichi buni? O't beraman. 5000 baland aytib qo'ymayapsizlarmi? Mashina pashti toza oshna. Yo'q, mashina toza-yu. Narxlarni kelishtirib, xalq bob qilib, bozordan pastroq qilib aytgin. Xudo xohlasa, ha, yengil aytyapsiz, tozada. Pashti 2 dona petnosi bor, xolos uni. Bozorda 6,5 ming ham, 6 ming ham deyishyapti. Bozor 5 ming deyapman. Yo'lini ham qilib beraman deyapti oshna. Cobalt Cobalt 2023 bu. 2023. Haligi yurgani ozi bo'lishi kerak buni. 13 ming yurgan ekan. 2023 Yangi, 13 ming 13 ming yurgan. Kraskalari Toza xudo xohlasa. Avtomat korobka. Mashina benzin holatda. Gazi yo'qmi bu? Gazi yo'q, endi 13 ming yurgan mashina, yangi mashina. Gazi yo'q, benzinda ekan Avtomat mashina. korobka. Mashina omad tiniq ekan. Hech qayerida bir qashqasi, boshqasi yo'q ekan. Agar Anor bank qiladigan bo'lsak, 2000 ni nari bersa chiqsa kerak, 2000 atrofida 2000 ni chiqsa nari kerak. berisida Ha, ana qiladigan bo'lsa, 2000 puli Anor bo'lsa bankdan. bankka Ayni, chiqaradi. misol 3000 pulim bor desa, Aha. 3000 atrofida pulim bor desa, Kapital bankka beramiz. 5000, 6000 atrofida puli bo'lsa, xolasa malovi hamkor bankimiz bor, Ipak yo'li degan banklarimiz bor. O'shalardan Foizi qaysi ozroq yo banklar iloji bo'lsa bilan. naqd pulga bo'lsa yana yaxshi, sразу любой dokument chiqaradi. Naqd pulga nechi pul? Shunda 12,5 ming kami bor. 12,5 ming kami. Xo'p, mana bitta Salafan mana maslada yangi bu ham 22. 22. 22. Xo'p, Damazimiz petnosi bor xolos. 22 Damas. 500 ga. Qilmagan ekan, qo'yish kerak. Petnos qayerda buni? Narigi eshikda mana chizig'ini pastida. Oldi eshikdami? Narigi oldi eshikda. ha. 500 dollarga chiqarib beraveraman. Oldi eshikda shu yerda petnosi bor ekan. Damas qolgan joyi tiniq, holati go'zal. 2 million 800 mingdan как arenda hisobida. 500 dollari bo'lsa, 500 dollar полный nomiga o'tadi. 500 dollar bo'lsa, полный nomiga o'tib, bank bo'lib chiqadi. Oylik to'lov necha puldan chiqadi? 2 million примерно? 800 2 million 800 dan chiqadi. 5 yilga nomiga. Maloshniyimiz 22. buni arzonroq berib yuborarsan endi. Buni o'zing bilasan, 2900 ga olganman. Aha. Olgan narximga berib yuboraman. 2900 Ha, olgan foydasi ham kerak narxiga emas. barterga o'tgan narxiga berib yuborasan, Foydasi ham kerak foydalanmaysan. emas. Egasidan so'rab ham qo'yaveradi. Ballonlari yangi. To'rtta baloni yangi. 2 oy bo'ldi motorini qilib qo'yganiga. Salon ko'rinishlari. Chipchi kraskalari bor ekan endi yedi bu yerda. Aha. Damas minaman degan aka ukalarga. Keyin yoshdaman. Xo'p, Cobalt. 2022. 2022. Mashinani orqa bagajda пятно si bor, 1400 dollar bilan chiqar ekan nomiga. 1400 Ha, bilan o'shani nomiga hisoblab bank bo'lib chiqadi. Oyiga necha puldanga tushadi? Oyiga 4 million qanchadan dedi? 4 million. 5000 kam bor u, ko'ra olinglar bolalar. Salonlar hamma yo'g'i tayyor. Avtomat коробка. 15 Yurgani? Lyuks без konditsioner. 219 ming. 219 ming yurgan ha bu? Ha, yurgani halol, o'zini yurgani. Halol Moshina. yurgani Mashinada mana, 219 ming. boshqa Gazi mashinada. bormi buni? Ha, bor gazi, mana mashinada пятно si bor. Metan gazlari bor. Kobaltlarda Katta balon bitta diskalar mashina qo'yib yurgani qo'ygan ko'proq ekan. xolos. Qolganlari mana dana. Mana 29 ming yurgani. Qorabayir. 23. 23, 29 ming yurgan. 29 ming yurgan, salonlarni полный ko'rsating. Metan gazlari bilan bu ham. Ko'rinishlari. Запаска lar tushmagan. Запаска lari ham tushmagan ekan mashinani. Краска si ham toza bu Qorabayirni. Toza, ikki bu ham toza, bu qora bayirimiz, bunisi ham toza. Короче, buni bu ham auksion nomerda, bunisi ham auksion nomerda. Lekin iloji boricha biz endi Buni olti necha sotib pul qilib beriladi? Oshna 12,5 mingdan o'tib beramiz buni ham. 12,5 mingdan. 12,5 ming kami bor buni ham. Bankka olaman degan xaridorlarga. Unisi endi bank olaman deganlarga menimcha bir ya bu yog'i bir 2000 atrofida, ya bu yog'i chiqsa 2000 kerak, 2000. atrofida. Ha. U Anor bank shunaqa chiqsa kerak. Mana qorani buqasichi, qorani buqasi. Yomon. Mon turibdi orqalarini bu. ochib ko'rsatdingizmi? Yo'q, ochib beraymi? ko'rsatmadim. Ochchi. Yetam qo'ling. Ha, orqa ko'rinishlari, запаска lari ham tushmagan. Gazlari bor. Mana qorani наворот idan so'raganlarga aka Qorani 2600 dollar. наворот idan so'raganlarga 2600 dollar pul tiqib yuboribdi mana shu mashinaga. 2600 Ha. o'ziga sarflab yuborgan mashina. Hali Midnight deganimizdan bu полный наворот mashina. Flexlarga ruxsatlari Hamma bor. yo'q bu. Diska, balon, hamma yo'q, o'ta go'zal. Malibu barlar, 10 ming yurgan mashina. Tesla monitorlar. Bunlarni ham Orqa Malibu bagajini ochib qo'ygan bering ekan. aka buni. Сиденья lari 10 Kaliti ming yo'q yurgan ekan. ekan mashina. 10 ming kilometr yurgan. Akalar ko'rdimi Краска lari hozirgina markadagilar? toza. Xo'p. Mana oldi ko'rinishlari. Oldi ko'rinishlari. Keling, orqalarini olib ko'rsatib qo'ying mashina. Gaz ham qo'yilmagan ekan a bunga. Ha, yangi. Orqa holatlari xuddi salondan chiqqanday turibdi ekan mashina. Juda go'zal holatda. Buni narxichi yoshda? Buni 14,5 ming o'tib beramiz. Qaytmay So'ng qoldi ezilib shekilli. qolib shekilli. O'zi yopib Qaytmay qo'ying. qol. Xo'p, mana краска larimiz bor, подбор. Mana klientlar kelyapti. Подбор Подбор краска lar. Ustalarga, hali mashina purishlarga tayyorlagani bo'lsa, подбор. Bu yoqda shu suvoshlar bor, женский, турецкий, оптом запчасть lar, uzum nasiya ham bor. Uzum Hamma yo'q nasiya. kelib qo'ygan. Hamma yo'q kelgan bu yerga. Manzilimizni tushuntirsak, mashina eski mashina bozoridan aeroport tarafdan kelganda chapga, телевизионный tarafga burilasizlar. 200 metr yurganinglarda o'ng qo'lda keladi. Yangi mashina bozor tarafdan kelganinglarda eski mashina bozoriga tushib, svetofordan o'ngga burilasizlar. O'ngga burilganinglarda o'ng qo'linglarda 200 metrdan keladi. 200 metrdan keyin keladi. Mashinalarni terib qo'yganmiz manzil. Mana shu телевизионный ko'cha. Mana shu дом larni tagida mana qator archalar ekilgan. Jahongir, Xudo xohlasa, Alloh taolo Telefon raqamlarimizni hammanglarga baraka bersin, hammanglarga aytib yangi o'tsak. mashinalar minishni nasib qilsin. Nima deysan? Telefon raqamlarimizni aytib qo'yaylik. Telefon Xo'p, raqamlar. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, xo'p, 95 lik 200 02 02, 93 lik 425 57 07 raqamiga aloqaga chiqaradi. E, o'zingni raqamingni ham aytib qo'ygin. 8 346 57 75. Xo'p, tushunmaganlar adresni akalar, tushunmaganlar lokatsiya deb Telegramda yozib yuborsanglar, lokatsiya tashlab beramiz. Haligi qiylanib haligi topolmayotgan akalarga. Telegram, WhatsApplarimiz ishlayapti. Chetda yurgan akalarga ham alangali salom hammasiga. Ilohim tan jonlar sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin ilohim. Eson omon uyiga, oilasini bag'riga kelib olsin hammasi. Amin. Akalar layklar bosib, bang'illatib yuboringlarchi bitta aka, bitta поделиться lar qilib, Instagram, Layklarni TikTok, bosinglar. Facebook hammasida bor akalar. Farruh 5 desalar bor. Banglatinglar akalar, xudo xohlasa. Sizlar uchun ishlayapmiz mana akalar. Sog' bo'ling, Jahongir oshnamiz ham salomat tan joni bo'ling. sog' bo'lsin. Iloyim oshna. Hammamiz sog' salomat bo'laylik. Alloh taolo hammamizni uyimizga fayz baraka yog'dirsin. Tinchlik, xotirjamlikda ko'rishaylik. Shunaqa yangi mana shunaqa наворотлari bilan Udallaridan otamga sovg'a qilgani akalar deb telefon qilsanglar, otanglarga o'zimiz otajon deb chiroyli nomerini o'rniga yozdirib olib borib, xudo xohlasa Nomerlari ham onanglarga chiroyli gullarni olib tabriklab kelamiz inshaalloh. Xudo xohlasa hammaga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh yaxshi kunlarda ko'rishaylik.